məşhur xavariclər arasında gəp getirdik ki, misal üçün etəs Əli radiyallahu anh xunu şu təkfir qıgən bu tağut xavariclər təkfir qıgən qatıl qılıçgən şunu gəpirib durub ki, hazırgi o zamandagi hazırgi xavariciləyim aynı o şey zamandagi xavariciləyə kəbi yurtbaşlarımızı yok ki halkımızı təkfir qılışıqdı. Şuna qədər dedin mi hiç? Yurtbaşımız degan gapni gapirmayman, hech qachon gapirmaganman. Inshaalloh bundan keyin ham gapirmasam kerak. Unaqa o'zingiz tasavvur qilgan gapni gapirmang, iltimos. Yo, shu mazmun dedi. Xalqimizni deymiz, ochiq. Xalqimiz emas, biz o'zimizni kofir deyshyapti. Bizni kofir deyapti. Ramazon Butiyni kofir dedi, Hazrat Rahimahullohni kofir dedi. Ahli ilm talabalarini kofir deyshyapti. Hattoki o'sha mana Sayfulloh Nosirni ham kofir deganlari bor, o'sha ishitlarning ichidagilar. Menda misol uchun Karimov yoki mana hozirgi prezidentimiz Mirziyoyev kofir deganlarchi? Dalil kerak. Xavorij bo'ladi, ya'ni dalilsiz aytaversa. Hozir men bitta odam bilan gaplashib qoldim-da, qarang, qonun chiqaruvchi organlar bor O'zbekistonda, qonun ishlab chiqaruvchi organlar. Mana shu odamlar mana shu oyatga tushadimi? Agar uni din desa, odi ishlab chiqarayotgan qonunlarni din desa, islomga, shariatga muxolif mana shuni ishlab chiqamiz desa, unda tushadi. Lekin ular vaziyat sistema, dunyoviy boshqaruv, boshqaruvda albatta sistemada qonunlar kerak desa, kofir bo'lmaydimi? Kofir bo'ladi. Yo, misol uchun mana sizga savol, mana siz bilan haro ichish O'zbekistonda mana qonun 18 yoshdan keyin ichish mumkin deb qonun bor buni. Shar'an harom, eshitib turing. Shar'an harom u. Sizga bitta savolda, siz bilan necha marta gaplashgan bo'lsak, bitta chuqurni atrofidasiz. Qachon aylanib kelib, kimnidir kofir qilishlikka xarissiz? Sizga nima keltiradi, nima foyda beradi bu? Xavorijiylarning simmati bu. Tarixdan shu. Xavorijiylar o'sha musulmonni ko'paytirish o'rniga musulmonlarni jamoasini kofirga chiqarish bilan mashg'ul bo'lgan. Mashhur ham bo'lgan. Hozir qachon siz bilan gaplashsak, u boshidan boshlab hozirgacha hali ham palonchini kofir deylik, pistonchini, nima foydasi bor sizga? Biron kimsani kofir deylik demadim. Siz o'zingiz yomonlar yaqin bilmayman zalallohga shu oyatga kirganingiz uchun men kirmadim. Siz tog'ot haqida savol berdingiz. Do'stlar, tog'ot haqida savol beryapsiz, masala shu. Masala shu, ya'ni sizga nima uchun kerak demoqchiman. Siz talabaman deyapsiz. O'sha kundan beri bugunga kunga qadar nima kitob o'qidingiz desam, usul salasa deyapsiz. Boshqa kitob ko'rmayapsiz. Nima? Boshqa kitoblar ham o'qishgaki o'qiganman. Har bittasini bittadan aytib berishim shart emas-ku sizga. Ummu xotin kitoblardan o'qing. Agar siz ummu xotin kitoblarini o'qisangiz, o'zlashtirsangiz, asl manbalarni Ahli Sunna val Jamoaning usullari bor. 600 yil Usmoniy xilofati madrasalarda asos qilib qo'ygan ikkita usul bor. Bittasi fiqh, bittasi aqida. O'shaning uchun 600 yil butun islom ummatiga xavorij, mujassima, mu'tazila kirib kela olmagan. Nimaga? Butun xalq usul bilan himoyalangan edi. Din dushmanlari xilofatni ag'dargandan keyin eng birinchi zarba usulga bo'lgan. Madrasalarni to'xtatishgan, tamom usulni to'xtatishgan. Hozirgi kundagi eng katta problemaning asosi usulsizlik. Hatto mustashriqlar, ya'ni din dushmanlari, islomni sizdan mendan yaxshi o'rgangan kofirlar bor. Ular nima deydi? Islomni islom bilan yo'q qilamiz deydi. Birinchi islom haqiqiy islom, ikkinchi islom qo'shtirnoq ichidagi islom. Usuli yo'q islom. Qachon qarama kofir qilish usul yo'q, nima bo'lsa kofir qilish, kofir tog'ut murtad, kofir tog'ut murtad zerikib ketmaydi. Mavzu shuni atrofida aylanaveradi, aylanaveradi. Hazrati Umardan rivoyat bor. Abror aka, har narsani siz o'zingizni qarchiz bilan o'lchamang-da. Domla, men aytmoqchi bo'lgan narsa, siz o'ylamayapsiz. Bu bola faqat men bilan chiqib, menga har xil savollar beradi emas. Misol uchun, kerak bo'lsa Mahmud kim edi? Abdulmo'min, o'shanga ham chiqib savol beraman, unga ham shunaqa savollar beraman va boshqa misol uchun odamlar bilan ham ba'zi mavzularda gaplashaman-da. Hozir tema shu narsaga ochilgani uchun
o'zingiz men bugun men umuman Moyda surasi haqida umuman gap ochganim yo'q. Siz o'zingiz tog'otdan olib kelib shu narsani aylantirganim yo'q. Shunga aloqadorda Imom Navoviy aytadiki, Imom Navoviy tog'utni ta'rifida, tog'ut kulli ma'ubbida min dunillahi deydi. Allohdan o'zga ibodat qilinadigan, ya'ni muqaddas sanalgan hamma narsa tog'ut. Kim Allohdan o'zgaga ibodat qilsa kofir bo'ladi. Hukmda ham shu kofir bo'ladi. Uni muqaddas tushuncha qilib, mana shu haqiqiy din deb. U tegishli mavzu. Men olib qochayotganim yo'q, mavzu shu. Siz savol bergani uchun aytdim men. Umumiy tog'ut haqida kam ekan mavzu degani uchun aytib qo'ydim. Tog'utning ta'rifida u zarur u. Lekin nimaga hozir masalan siz siz kerak emassiz, tanimayman, bilmayman. Lekin menga aytyapsizki, Mirziyoyev kofirmi, kofir emasmi? Islom Abdug'aniyevich Karim kofirmi, kofir emasmi? Men shaxsan bu ikkala hozir men qaytaray, aynan shu savolni bermadim. Shunaqa deyotganlarcha o'shalar shu mavzu nima uchun kerak? Savol nima uchun kerak shu mavzu? Savol beryapsiz. Ali radhiyallohu anhuga tenglamaymiz. Bugungi rahbarlar, u dunyoviy rahbar, bugungi rahbarlar, davlatimiz dunyoviy davlat, diniy davlat emas. Hazrati Aliga nisbatan Hazrati Aligaki kofir dedi ular. Dindor odamni kofir deyishdi. Ya'ni diniy ma'nodagi xalifani kofir deyishdi. Endi bu yoqdagilarni kofir deyish ular erta kunda edi. Endi aslida bir kishini kofir deyishlik masalasi oddiy ish emas u. Bu masalani atrofida aylanish xavorijiylikdan kelgan mavzu. Hali aytganimdek, mustashriqlarning fitnasi bu. Odamlarning ichida bu masalalarni usulsiz islomni islom bilan yo'qotamiz degan qoidalari bilan islomni ichida usulsiz yoshlarni chiqishini xohlashyapti. O'shanga qurbon bo'lmaslik kerak. Qurbon bo'lmaslik kerak. Bir savolim bor, Avrorki, oyat oyatni ochadimi? Albatta. Albatta. Oyatni tafsirini usullari bor. Oyatni oyat bilan tafsir qilish, oyatni hadis bilan tafsir qilish, keyin oyatni ulamolarning tafsiri bilan tafsir qilish usullari bor. يا رب العباد وانتشت روحي